Hurmatli vatandaşlar, egasidan Nexia 2 toza sotiladi jigarlar. Petnosi bor xolos, kapotda jindi petno bor. Lacetti sidinya polni shumka, ichlari ham navrot qilingan Nexia 2 dehqoni turibdi do'stlar. Yil 2009 6200 dollar kami bor. Ekrandagi nomerga murojaat qilasizlar akalar. Hamda Nexia 1 qiziqqanlarga do'stlar, yana bitta Nexia 1, bu ham dehqondi do'stlar. Ekrandagi nomerga murojaat qilsalar, batafsil ma'lumotlar beriladi akalar. Bitta-bitta klass bosibamiz. İkide dehqondan ikkita mashina sirochni sotiladi akalar. Hurmatli obunachilar, juda ham arzon naboramiz tayyor bo'ldi. Ko'pchilik klientlarimizga iltimoslariga binoan Qur'oni Karim mashhur suralarining fazilatlari bu kitobimizda yarimi kiril tili o'qilishi, yarimi arabchaga tarjima qilingani va perevodlari bilan berilgan. Mening tajvidli Qur'onim hamda mana Baxtiyor oila Humo Qur'onimiz, Kamalak Qur'onimiz, Muqaddas oilalar va Mustajob duolar kitobimiz juda ham zo'r viloyatlar hamda shaharlar markazi bo'ylab bepul yetkazib beramiz. Mana shunaqa gold svetda bo'ladi, shunaqa ko'rinishda. Yaqinlaringiz hamda ota-onangiz uchun juda ham savobli hamda zo'r nabor inshaalloh. Bemalol buyurtma berishingiz mumkin. Quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin. Akajonlarim, assalomu alaykum barcha-barchaga. Do'stlar, Namangan mashina bozoriga kelganmiz. Namanganni Norin mashina bozori jigarlar. O'sha Andijon bilan Namangan bog'lovchi postdan o'tgandan keyin jigarlar. Chap qo'lda, shunday o'tishlarga chap qo'lda pastda daryoni oldida aka Norin bozori bor. Kichkina bozori, lekin mashina ko'p chiqadi, baraka ham ko'proq bo'ladi. Narxlar ham ancha farq qiladi. Do'stlar, Nexia 1, Nexia 2 narxlarini ko'rsatganman. Chotki qilib, yili yangisidan ham bor, top tozasidan ham bor, GC7dan, oqidan, qorasidan. Ey do'stlar, yana qanaqasidan bor? Nimasidan bor? Chotko svetlaridan ham bor. Undan tashqari Lada Prioraga qiziqqanlarga do'stlar, Lada Priorani ham ko'rsatib qo'yganman, o'ta tiniq holatdagisini. Xullas akalar, o'tgan safar ko'pchilik aytgandi, ukam karochi deyapti, shoshilmasdan sekin choklarini mashina qilib olib bering deb bittaga telefon qiluvdi. Inobatga olib, barcha gap-so'zlar do'stlar, chotki qilganmiz. Sizlardan faqat bitta-bitta like klasslar bosib qo'yamiz akalar. Yaxshi kunda xizmatingizda bo'ladi jigarlar. Yasicho, xizmat bo'lsa kommentariyaga yozaverasiz akalar. Reklama xizmatlarida nomerlarimiz bor, bemalol murojaat qilasiz. 400 mingta bo'lishga oz qoldi, obuna bo'ylar, rozigirishni birini boshlaymiz. 400 mingta bo'lishimizga akalar. O'zlaringiz ayta otqinglar, yaxshi kunda xizmatingizda bo'ling. Akalar, hadeb o'zingizlar o'ntirib olmanglar, mashina temir tersi, bor yo'q temir tersi. Topiladi aka, siqilmanglar, bosinglarga azim. Sog' bo'linglar. Akalar, Namanganda Norin mashina bozoridamiz. Siz kelaverasizlar, mashinalar serob. Ayniqsa Damas birlar juda serob bo'ladi bu bozorda. Sizlarga ushbu qismda akalar Nexia 1, Nexia 2 larni chiroyligi aralashtirib hammasini ko'rsataman. Mana bozor bitta-bitta klasslar bosib qo'yamiz, radnoylar. Bu yog'i xudo xolasa serobga ashirib ketdi. Aka, assalomu alaykum. Tinchmisiz? Birinchisi akalar Nexia 2 oppoq 2008. Kraska qanaqa shapim? Ikkita kirillar kaput. Tramblyor motor. Podramniklarni ham ko'ringlar holatlarini, choklarining ko'rinishi bu tomondan. Avtomashina balonlari mana sizlarga do'stlar. Murojaat qilaverasizlar. Bu sidrlar yaxshimi akin? Motor hadavoy korobkalarchi. Motor qilindi, bir oy o'tdi. Aha, hadavoylarichi. Hadavoylari yaxshi do'stlar, motorlar qilindi, bir oy bo'ldi. Mana ko'rib turganlaringizda avtomashina bu tomondan ham choklar deganlarga ana. Semishkadan oylar. Xullas, avtomashinani aytib o'tdi. Yurgani qancha edi aka? 430 ming yurgan, salonlar polni luks, ichki holat stoykalarini ko'ryapsizlar. Endi ancha-muncha yorug'lari bor. Chexol, torpeda, mana old tomon ichki holatlar, fotologlarini ham ko'rinishi. Jigarlar, sahallardan kelganmiz. Tem bo'lib bugun havo aynayapti, shuning hisobiga ham ancha-muncha qorong'u bo'lib qolishi mumkin. Aybga buyurmasdan. Gap yo'q, avtomashina. O'ng tomoni mana sizlarga ko'rinishi. Chap tomonidan ham jigarlar ko'raverasizlar. Gazlari bor ekan deyapti, temir metan. Zapaska, benzinlar joy-joyda. Ha, sizlarga pollarni ham ko'rinishlari, holatlari. Bexijolat akalar, kelib olib ketaverasizlar. Nech pul deyapsiz buni boy aka? Qo'lga to'yishi 5000. Qo'lga to'yishi 5000. Bo'lmasa 5300 kami bor. Do'stlar, qo'lga to'yishi 5000, bo'lmasa 5300 kami bor, maslahat qilamiz demoqda. Variantga? Bank bo'ladi. Bankka. Bozor qancha qildi buni? Endi keldik. Nomerni ayting. 90li. 90li. 547. 547. 52 25. Akalarim, telefon qilamiz, aloqaga chiqib olib ketamiz. Sizlarga 2008-yilgi Tramblyordan ko'rsatmoqdaman. Kraskasini aytdi. Mana avtomashinaning turishi. Bu Mahmudjon desa YouTube'dan chiqadi aka. Motor 1.5 ekan do'stlar.
avtomashina yana bitta Nexia 1, 1.6, 1.5 akalar. Gazlari bor. Krasiya qanaqa shib? Krasiya bor, 20%. Oldilar yaxshi usitirlari. Yechilgan buni. Usitirlar yechilmagan do'stlar, 20% kraskasi bor. Avtomashina mana sizlarga padraniklari ham ko'rinishi, choklari, ichki holatlari. Behijolov tugam demoqda. Balonlarimizni ham ko'rishlar mumkin. Kelaverasizlar, kelib olib ketaverasizlar do'stlar. Ana ichlarini ham ko'rinishi. Qayerdagi aka mashina? Chinobod baliqchi. Motor, hadavoy. Yaxshi. Korobkalar qanaqa aka? Hamma yo'g'i yaxshi, xudo xolasa. Rasxod, pasxodlari yo'q ekan deyapti. Olib minib yuraverasizlar. Endi polyubom akalar sarfaydigan joy bo'ladi. Chunki o'zlarga moslashtirib olishinglar kerak. Yaxshi. Orqasidan ham ekan bitta ko'rsatadiganlarga mana. Orqa tomonlarini ham ko'rinishlari, holatlari. Balonlari deganlarga mana. Balonlari akalar, kula ko'rinishlari, ichlarini ham holatdi. Kelaverasizlar. Do'stlar, temir metan, zapas balon. Chok qismlari, chap tomondan ko'rinishi choklari do'stlar. Avtomashina. Mana sizlarga pollarini ham ko'rinishi, holatlari. Puli qancha bu aka? 5500 akalar kami bor. Murojaat qilasizlar. Bozor qildimi bozor? Yo'q. Variantchi? Variant yo'q. 5 tipasiga berasizmi menlar menga? Berilmaydimi? 5 tiyab yadi. Nomerni ayting. 93-lik. 140. 140. 7603. 7603. Arzonroq berasiz aka menlar menga. Murojaat qilasizlar o'zlarining egalaridan baliqchini mashinasi aka. 1.5 2006 20% kraskasi bor. Yurgan akalar so'ramadim. Endi Nexia 1 la yuraveradi bilasizlar. Aka reklama qo'yib qo'yaymi buni? Necha yil? 2015. Bu do'stlar 1.6 Lux Consignet. Avtomashina yili 2013 ekan. Kraska qanaqa aka? Polni kraska oldilari, chustitlar yaxshimi? 777. Oldilar, ustitlari yaxshi do'stlar. Ko'rayotgan bo'lsanglar, choklarini ham ko'rinishlari, oldi tomondan holatlari. Mana sizlarga ko'rinishlari. 1.6 motor. 1.6 motor gazi bor akalar. Ana. Motor qilingan. Yurgani qancha buni? 800 ming akalar. Yurib qo'yibsiz-da? Haqqingiz ham qolmayapti o'zi. Mana do'stlar, ko'ringlar, stokilarining ko'rinishi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli Mahmudjon kanalining barcha obunachilari. Bugungi video roligimizda sizlar uchun mana shu o'zimizda kantorona hunarimiz mahsuli, ya'ni nerjevka barellarimiz haqidagi ma'lumotlarni sizlarga chiroyli qilib yetkazib berishga harakat qilamiz. Xudo xolasa, sizlarni uylarda ham shunaqangi chiroyli barellar bitkizishga niyat qilib qolamiz. Hurmatli obunachilar, bu ishimizga qiziqqan insonlar bemalol mana shu ekran pastidagi nomerlarga telefon qilsanglar, xudo xolasa sizlarni ham uylarda shunaqangi barellarda chiroyli holatda bitkizib, baquvvat mustahkam qilib o'rnatib berishga harakat qilamiz. Hurmatli vatandoshlar, endi bu barellarimiz haqidagi to'liq ma'lumotga keladigan bo'lsak, bu barellarimizni fasoni, balasina fasoni, ya'ni mana shu gullari tilla rangda bitkizilgan fason. Endi bu fasonimizni 1 metri hozirgi kundagi realni narxi 1 metri 650 mingdan bitkizyapmiz. Oldiga qo'yilgan mana shu tumbalari alohida pul hisoblanadi, ya'ni donasi 600 mingdan chiroyli qilib o'rnatyapmiz. Yana bir sizlar uchun qiziq ma'lumot, ya'ni shu barellarimizni cho'ntakbob, hamyonbob variantlari ham bor. Bemalol mana shu telefon nomerlariga telefon qilsanglar, Telegram, WhatsApp, Imo orqali ma'lumot berib o'tamiz. Manzilimiz Andijonda, Andijonda Jalaqdo rayonida. Hurmatli kanal a'zolari, sizlar bilan keyingi videolarimizda ko'rishguncha deb qolamiz. Doimo sog' bo'linglar. Ko'rinishi ichlari Linonum chexol salon 2013. Bu aka orqa bagajni bosib qo'ying. Bu qulf ekan do'stlar, ochilmayotgan balonlarni. Balon. Oho, trikotajingiz yo'qmish qilib. Temir metan zapas balon. Mana do'stlar, pollarini ham ko'rinishlari. Hamda chok qismlari deganlarga choklar. Aka, necha pul endi bu? Kelishtirib, chiroyli qilib, holatiga qarab. 5300. 2013 yilgi mashina. 800 ming yurgan o'rtoqlar, 5300 kami bor.
murojaat qilasizlar. Variantchi bor aka? Yo'q, variant yo'q. Faqat naqdmi? Barterchi. Do'stlar, bemalol telefon qilib olib ketasizlar. Bir 4.5 atrofiga berasizmi naqdmi? Qabalardim. Nomeringizni aytib qo'ying. 93-211-48-80. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. 5300 kami bor 2013-yilga. Do'stlar, Nexia 2 telefon qilib olib ketamiz. Yana bitta do'stlar, Nexia 2 qop-qorasidan yili 2014 ekan. Kraskasi top-toza ekan. Bardon ekan, petnosi ham yo'q demoqda. Avtomashina mana sizlarga podraniklarni ko'rinishi holatlari. Xudolasa pechat yurganichi 75. 75 ming yurgan akalar ko'ringlar. Gazlari bor. Texnik holati kamchilik yo'q aka. Oladi yuradi. Oladigan akalar minadigan gaz, benzin, bezgidrolik ekani. Olib to'lka minib yuradi. Ichlarini ham ko'rinishlari, holatlari Lenon makar. Aytgandek Prastoy salon. Mana. Tinchmisiz akam? Va jigarlar ko'ringlar mana. Bu tomondan ham chiqib shu joylari, ichki holati. Yurgani akalar ozidan so'raganlarga, kraskasi tozasidan so'raganlarga, hamda qop-qorasidan so'raganlarga mana sizlarga bemalol 14-yilga akalar 75 ming yurgan. Mana chop ismlari, zapaska, damkrat, pollarni ham ko'ringlar holatlarini. Xudolasi ukam deyapti, oladi minib yuraveradi demoqda. Boy aka puli qancha? 8 ming akalar kami bor. Variantchi? Do'stlar, faqat naqdga ekan. 8 ming kamini qilib beramiz. Bozor qildim aka? 700 so'rayapti. 7300 ga bermadingiz. Variant bankchi? Bizga pulsan ekan. Naqdga gaplashamiz to'lki. GCV deganlarga jigarlar, GCV'si ham bor. Bu ham sizdan. Yili nechchi buni? 14. Bu ham do'stlar 14. Kraska qanaqa aka? Kraskasi bu ham toza, balonlarimiz 14 razmer jigarlar. Orqa tomonlarini ham mana sizlarga ko'rinishlari. Petnosi ham yo'q aka buni? Petnosi ham yo'q. Bosing. Hozir do'stlar, mana pollarini ham sizlarga orqa bagajni ko'rsatib qo'yaman. Ko'ringlar, choy qismlarini bu tomondan. Buni yurgani qancha aka? 110 ming. Bunisi do'stlar 110 ming zapaska, damkrat, pollarini aka mana bunaqangi shunga qilib qo'ygan. Ko'rishlar mumkin holatlarini hamda avtomashinaning chok qismlari. Yaxshi. Aha. Bo'laveradi. Motor qanaqa aka bunda? Luks konditsioner. 1.6mi? Do'stlar, 1.6 luks konditsioner ekan bu. Mana oldi tomonlarini ham ko'rinishlari. Holatlari GCV'sidan so'raganlarga, mana oqdan zerikdim ukam deganlarga bemalol telefon qilib olasizlar. Motorlarini endi ochmay qo'raman. Oldi orqa pechat, kraska toza deyapti. Boy aka puli qancha? 8. Do'stlar, 8 mingdan ikkita mashina olyapman, GCV xohlang aka, qorasidan. Bu 14, bu ham 14mi? Bu ham 14 aka. 110 ming yurgan bu. Bu 75 ming yurgan. Bu 5 sons gibrid bu. Sons gibrid aka, bezgidrolika prostoy salon. Bu 1.6 luks konditsioner aka. Tanlab ikkalasini narxi bir xil, yo'qsa nomerga telefon qilasizlar. Ayting aka. 93li. 93li. 649 6519. 95? 05. 05. Aka, sog' bo'ling. Tozasidan so'raganlarga kelar mana, buni 7300 ga bermayapti. Nargi GCV di, lekin so'ramadim. Buni ham mashina atrofida qilgan bo'lishi mumkin akalar. Murojaat qilasizlar akalar, mashinalar ko'p, kelaverasizlar akalar bozorga. Nechta? 7000 lot. Hop, jigarlar, sarig'idan ham uka xonim ko'rayli deganlarga Nexia 1 sarig'idan 96 yil puli arzonmish qilib. Sons tramblyor motor. Nima? Benzin deyapsizmi? Benzin. Pul ko'p ekan-a. O'tishga turmayapsizmi aka gazga? O'tishga oppoq tagi, o'tishadigan oppoq. O'chadiganidan tagi oppoq. Kaltagichi? 7000 dollarga beraveramiz. Yo'q. Mas bitta kapot 0 chiqib qolgan. Bu sitram. Ishlov bergan ekan, lekin yo'q, ishlov emas. Biz mashinada o'chib qolgan qilinmagan. Bo'laveradi. Xullas, u sitr o'ziniki, yechilmagan. 100 talik temir. Yo'q, yaptimmi? Motorni. 100 talik gazlari bor do'stlar, ko'ringlar holatlarini. Balonlarini ham ko'rinishi. Kalonka ham zig'ildoma gapirib, birovga foydasi yo'q, gapiraveradi. Renault'un Pollux Genia chihol, torpeda ichlari, patalon do'stlar, ana sizlarga holati. Stoykalarini ham ko'rishlari mumkin. Yaxshi. Aha. Ana sizlarga ichlari, holati, patalonlari.
همه اوگم جواب دید بنزین گاز یورو رادم سواگیانو بودتی یابدو اولو سیترگه تیمی گمز ازنگی رو یابدیم ارکالارم انسلرگه حالات گرنش افتا ماشین 96 ایت بود تمن یعنی کزوفو داکیلر انجامونجی ایشی براکن او ازدار قول اصلن گازلار تیمر زپس دمکرات کلوچ پاللارمزه انسلرگه گرنشلاره چاک قسملارنه حالاتلاره دوستر اون تماندن هم گرنشلاره و چپ تماندن هم حالاتلاره بایا که پولو کنچا بونه گلشترم مین ارمنگه 3000 akalar ozgina kami bor. Bir 2200-2300 atrofida bitadi mashina. 2500 dan sal balantroq. Men armanga arzonroq berasiz. Variantchi. Yo'q, na, kerak o'shanga tikdi. Pul kerak bo'lmasa o'z xani bilasiz. Nomerdagi. 88-li. 273-88-11. Bozor qancha qildagi to'g'risi? Bozor mashina purishga kerimga bermagandi. Yarım kıldı vermeyiz. Nomerde açız he? Dostlar telefon klaslar eşitler 2500 bozor kıldı kem de yaptı. Vermedim de nokta. Şimdi koganı sizlerde çıkarlar. Telefon kılıp op git orasılar. 2500 gene. Dostlar bana son stramlörden yana bitti. Kup zakas kıyan değiller. Avtomaşın yani yeli 2005. Kraske kadar kaki? Kaltaylar oldor kadar yakışı mı? Oldu arka but butuna gir. Görüşler mümkün. Teşirtir balonlar. Balonlar 13. Motor rasxod hada boylar yakışı mı? Motor rasxod hada boylar yakışı iken akalar atlan takumulator. Aha. Ana kvadraniklarının görünüşü. Çok kısımları, içleri görünüşü. Ama dostlar, plexler tartırılgan. İçki salonlarımız dostlar. Linonun polik, sidine çikol, bar, tarpeda, plasetti rol, içleri, halatı. Ve stoykalarımızı hem koru yapsalar, korunuşlarım. Eşikler gel, makar bir katar bakasını verip ben sizlere. Dokumenti hoşuna atarsa bitişke, yapılış uğraşlar dostlar. Çıkıp şu cahaların arasında gel, orka tamam, korunuşlarım. Yakşı, tanrı ofkarı kılın gel. Orka indi açılma yaptı, kere muzlayıp kaptı. Bana, orka tamam dostlar. Temel metan, kozonları. Görüşler mümkün. Aka pulu kança bunu? Bay aka. 4500 akalar kami bor 2005-yil ishlab chiqarilgan. Tramblor motor. Ana, holatlari. Variantchi variant. Necha pulu borga berasiz? 2500 pulu borga variant yo'llariga akalar gaplashamiz, telefon qilasizlar. Bozor qildim aka buni? Endi. Nomeringizni aytib qo'ying. 93-li. 93-li. 990 33-31 Birodarlar telefon qilib olib ketamiz. Mana sizlarga 2005 Nexia 1. Aka sog' bo'ling. Barda o'y sizdan ham bir ko'rsatdim, Anjondan akalar esinglarda bo'lsa. Mana Namangandan. Avtomashina 99-yil ishlab chiqarilgan. Ko'rishlar mumkin. Kraska polni aka bu? Yo'q, mash qo'rqib kirlovda bor. Mash yerda bor xolos. Qolgani o'ziniki. Buni almashtirildi. Aha. Kraska tutup da. Bulur ha. Oldu sitir geçilgen mi? Yok geçilmedi. Bu sitirleri geçilmegen akeler. Hazır kursadan anslergen. Bir kator. Ana. Halatı gidralikeleri var. Avtomaşları, padranikleri, kerdişi, çöke. Yazları var. Bu tamamen hem görü yapsalar halatlarım dostlar. Yaxşı. Motor tramlıyor. Rasko çeke yok mu motordu? Yok. Radyatörler de yenge koyup koyup takiler. Akumulatörler yenge iken. Balonlarını koruyorlar cigarlar. 14 razmir kapaylar bile. Dolası hükem yenge de yaptı. Hafta maşına içki salonlar. Linonum, polik, çikol, bar, terpeyde. Hanakar içileri ve patologları. Stoykalarını hem bırak işe digenler. Stoykalarını hem halatlar. Yaxşı cigarlar. Ve bana bu tamamen hem çıkıp şu cigarları. İçki halat ve patolog yeşiklerimiz görünüşü. Benim ol kelip görüp apket uğraştılar akeler. Telefon kuluru aslar. Yaşı. Orka tam ondan. Gaz istemir mi ya kapron mu? Kapron eken dostlar balon. Skoç balon deyip basar. Kuduşuna ka balon denen ya. Kani polları. Ben asar ki. Pollar niyem. Korunuşları. Pulu çeke pulu. 4500 kem var. 99 dediniz mi bunu? 4500 kami bor 99-yilgi maşina.
kraskalari akalari bor tekshirtirib olishni gaplashib o'ramiz. Dokumentlari bitta o'rada aka. Ha, aka o'zim assalomu alaykum. Qandaysiz? Yog'imjon kanal. Bozor qildimi buni? Bozor qutirib turib sotadi. Necha 3.5 qildim. 3.5. 4 pasta bitaman. Do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar, 4 pasta bitadi. Variant variant. Yo, variantga yo'q. Variant gaplasha olmaymiz. Nomerni ayting. 90 553 92 77. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Jigarlar, telefon qilamiz, aloqaga chiqib olib ketamiz. Devodan zerikdim ukam deganlarga, mana sizlarga Inomarkada bu ham jigarlar, Lada Priora. Avtomashina. Bu boy aka baklajonni svetmi yo chokkomi? Ekalasi bir xil o'z aslida, do'stlar, chokko svetga o'xshagan ekan, mana ko'rasizlar holatini. Yili necha buni? 13. Yili 2013. Abezni qaranglar turishda. Gidravlikasi bormi buni? Gidravlikalari bor akalar, ana sizlarga holati, motorlar ro'na gidravlikasi. Motor 1.6 mi? 1.6. Kraska qanaqa aka? Kraska toza aka, motor 1.6, pechat mashina va balonlarimiz ham ko'rilar holatlarini. Lada Priora so'ragan birodlarga. Ichlari aka, ko'rishar mumkin ichlari. Linonum, Sigenia, bar, torpeda, ichki holat, patolog. Aha. Yurgani qancha boy aka? Ko'rsatamiz otsin? Yo, bismillah. Yo, bismillah. 308 000 yurgan ekan aka, 308 000 19 km yurgan ekan. Lekin salonlarini qaranglar, ajoyib bir ixcham mashina, ichlarini ham ko'rinishi. Peterda do'stlar bundan minganman. Peterda kira qilardim paytlari. Juda zo'r mashina. Mana sizlarga orqa tomonlarini ham ko'rinishlari, sideniya, xullas avtomashina. Dokumenti joy-joyda aka. Motor hada o'ylarichi. Konkreta kamchiligi yo'q. Rangi ham chiroyli ekan, chiroyli yarashibdi mashinaga aka. Mana ko'rishlar mumkin holatlarini. Kraska toza deyapti. Orqa ochlan boy aka. Ochdim siz oching. Ocholmayapsizmiz sizlar? Kinopka pinopkasi yo'qmikan deyman-da. Kaltini oling, kaltini. Ha, bo'ldi mana. Mana do'stlar, ko'rinishi choklari. Gazam o'rnatib qo'ygan bunga, aytib o'tgandek, benzin zapasga. Mana sizlarga pollari, akalarim. Kelib olib ketaverasizlar. Nech pul deyapsiz endi, birodjon? 5500 kami bor. Variantgachi. Maslahat qilamiz, telefon qilasizlar akalar. Telefon nomeringiz aka? 93 li. 195. 94-60. Pulini qarzonroq berasiz aka? Ha, aka, telefon qilsam. Bo'laveradi aka, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Assalomu alaykum. Xatmasizmiga tuzingiz bo'lyaptimi? Rahmat. Aka, davom etamiz. Rahmat aka. Mana jigarlar chokkosidan.